Qadrli kuzatuvchilar, biz hozir Qo'qon shahridagi Movarounnahr ko'chasida, ya'ni xalq tili bilan aytganda Romanka hududidamiz. Bugun yurtdoshlarimizga aynan ushbu hudud nima uchun Romanka deyiladi degan savolga javob topish uchun murojaat qilamiz. Biz bu haqda mutaxassis javobini olganmiz va aynan to'g'ri javob topgan yurtdoshimizga bugungi kontentimizning homiysi Amiriy kutubxonasining sovg'alarini taqdim etamiz. Romanov degan bir general bo'lgan menimcha. Shuncha ko'p stansiyalarda ham mana temir yo'lda Gorskiy deydi, u ham polyak bo'lgan ekan, Machalskiy. Juda ham yaqin keldingiz, lekin aynan shunday emas. Romanskiymi degan shunaqa generalmi bo'lgan? O'shani nomida qolgan bir. Odamning ismiga qo'yilgan deb eshitdim. Romankami? Ha. Shu odamning ismi Romanka bo'lganmi yoki Ismimikin bilmayman, shu odamning ismiga bo'lsa kerak-da, aniq bilmayman men. shu demak quloqqa chalinib qolganini aytyapsiz. Ha, aniq bilmayman aka. Romanovlar oilasidan nima bir vakil kelgan bekka. Rus podshosining ukasi Romanov bo'lgan. Romanov shekka shu O'rta Osiyoga surgun qilingan. Homiymiz Amiriy kutubxonasidan taqdim etilgan kitoblardan birini sizga sovg'a sifatida beramiz. Bu kitob aynan kutubxonani fondidan emas, lekin kutubxonaga ham homiylik evaziga keltirilgan kitoblardan birini taqdim etamiz. Rahmat. İlgari bu yerda Nobutaxon vaqtida Jahonobod degan bog' barpo etilgan edi. Bu bog' Qo'qon xonlarining bog'lari bo'lib keldi. Qo'qon xonligi Rossiya tomonidan bosib olingandan keyin ruslar bu joylarni bir qancha o'zgartirib olishdi. 1912-yilda Qo'qonga Rus podshosi Nikolay Romanovning faxriy surgun qilingan ukasi Konstantin Romanov keladi. Konstantin Romanov o'zini siyosiy qarashlari uchun Turkiston o'lkasiga faxriy surgunga yuborilgan edi. Uning asosiy qarorgohi Toshkent shahrida bo'lgan. Bu odam sayohatni yaxshi ko'radigan, sportni yaxshi ko'radigan, ovni yaxshi ko'radigan odam bo'lgan. O'sha 12-yili bu odam Qo'qon shahriga keladi. Bu odamning kelishi bir qancha vaqt oldin ma'lum bo'lgan. Shaharning ma'murlariga Jahonobod bog'ida bir ko'shk qurishadi. Ajoyib bino bo'lgan bu ko'shk, shu ko'shkka joylashtirishadi. Jahonobod bog'ida qurilgan ko'shkni hisobga olib, mana shu bog'ni nomini o'zgartirib, joyni nomini o'zgartirib, Romanovskiy park deb nom berishga o'shakka. 20-yillarda podsho hokimiyatiga doir narsalar ko'p yo'qotilgandan keyin mana shu nomni yo'qotish olmadi-yu, joyni, ko'shklarni yo'qotishdi.